Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men xalq suv kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzolobek tumani Oltintepada joylashgan 2 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 320 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 ta, 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podvol 1-chi va 2-chi qavat. Video obzori ko'cha tarafdan boshladik. Darvozagacha bo'lgan masofada navesta tegida bitta mashinasi qaraganli joyi bor. O'ng taraf va chap tarafda yashil hudud uchun joylari qoldirilgan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. Hovli tarafdan shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega bo'lgan bino qurilgan. Shunaqa uydan 3 ta yonma-yon. Shu 3 ta uydan bittasini video obzorini qilib beramiz. Darvozaxonada bitta mashina sig'adiganli joyi bor. Hozir videoni boshida yetib o'tdik. Darvozagacha bo'lgan masofada yana bitta mashinani qo'ysangiz bo'ladi. Eshik orqali hovliga kirganimizda chap tarafda yozgi oshxona va oldida hovli qismi uchun hojatxona joylashtirilgan. Endi imoratning ichiga kiramiz, planirovkasini, remontlarini ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Imoratning ichiga kirib kelamiz. Chap tarafimizda hol joylashgan. Imoratga kirganimizda to'g'rida zal, o'ng tarafimizda oshxona. Zal oldida kichikroq koridor bor. Koridor orqali o'tganimizda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va oldida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. İmoratga kirganimizda o'ng tarafdagi xona oshxona uchun mo'ljallangan. Oshxonaning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Devorlariga atachirda ishlatilgan va kuxonaga garnitur yasatilgan joyida mana shunaqa tataluq kechi kafilni yopishtirilgan. Ko'pli pollar o'tkazilgan. Mirzolobek rayonida eng sifatli qurilgan uylardan bittasini video obzorini qilib beramiz desu. Yolg'on gapirmagan bo'lamiz. Katta tajribaga ega bo'lgan quruvchilar tomonidan qurilgan sifatli uy. Imoratga kirganimizda to'g'rida zal joylashgan. Zalning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Patologga balandligi toza 3 metr 30 santimetr qolgan. Televizor o'rnatiladigan joyida Venetsiyanka ishlatilgan. 3 ta qavat beton plitalari bilan yopilgan. Bu uyga qurilish davomida rasm va videolari bor. Har bitta elementiga javob beradigan quruvchilar. Nima savolingiz bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatilgan telefon raqamiga murojaat qilasizlar, kelib uyni o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'ringlar. Qo'shimcha savolingiz bo'ladigan bo'lsa, har bitta savolingizga javob topa olasiz. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri 4x4. Kichikroq orqa hovlisi bor. Qo'shni devordan 2 metr tashab bino ko'tarilgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Patologlarda matijmoyga tortilgan. Imoratda podvol qismida sauna, basen va yana bitta xona dam olish uchun mo'ljallangan. Video davomida hozir podvol qismiga tushganimizda bu joylarni ham ko'rsatamiz. Juda ham chiroyli, yuqori did bilan rejalashtirilgan va qurilgan uy. Ikkinchi qavatga ko'tarilib kelamiz. Bu joyda 4 ta xona joylashgan. 2 ta xona chap tarafda, 2 ta xona o'ng tarafda va to'g'rida 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi va garderob uchun
ajratilgan xonasi bor. Garderob uchun ajratilgan xonani ko'rdingiz. Ota-onalar yotoqxonasining ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rishadi. İkinci qavatda joylashgan ikinci yotoqxonaning ichiga kirib ko'ramiz. Bolalar uchun ajratilgan xona. Bu xonaning razmeri 4x4. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rishi. Yana bitta xona qizlar uchun ajratilgan. Razmeri 3.5x3.5 va bu xonadan balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Juda ham tinch, sokin mahallada joylashgan, lokatsiyasi juda ham a'lo darajada joylashgan uy. İkinci qavatdagi 4-chi xonaga kirib ko'ramiz. Bu xonaning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metrda tashkil qilinadi. İkkita kichikroq balkon qismi bor. Demak, ikkinchi qavatda 4-ta xona, 2-ta yuvinish xonasi bo'ldi. 2-ta yuvinish xonasidan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan, ikkinchisi ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Eslatib o'taman, birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Imoratni podvol qismiga tushib qolamiz. İmoratda podvol qismida yarmida bitta katta xona joylashgan. Damashni kinoteatri uchun mo'jallasanglar bo'ladi bu xonani xohlovchilar trenajyorga qo'ysa ham bo'ladigan joy. Bu xona konservatsiya uchun mo'jallangan xonani komnata. Podvol qismida hamma joyda to'pli pollar o'tkazilgan, faqatgina shu hozirgi ko'rsatgan xonamizda to'pli pol o'tkazilmagan. Zinaning tagida o'rinli foydalanib, kladovka qoldirilgan. Podvol qismining yarmi sauna bilan basen, bitta dushvoy joylashgan va yana bitta kichikroq xona katta uchun ajratilgan. Basenda razmeri 4x3, chuqurligi 1 m 70 cm. Bu joyda saunani ko'rinishi. Sauna ham juda ham chiroyli chiqqan, did bilan remont qilingan, yaxshi lokatsiya tanlangan mahalla. Katelni uchun ajratilgan xonaga kirib kelamiz. Shavatex firmasiga tegishli bo'lgan gazli boiler va 2 ta dukontorning kotel o'rnatilgan. Dukontorning kotel firmasi ham Shavatex. Patologlarni ham ko'rishingiz mumkin. Buni ham chiroyli chiqqan. Bu joyda sanuzel joyi, ya'ni dushvoy. Demak, ko'rsatgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani, Tselkovskiy, Oltintepada joylashgan. 2 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Xonalari soni 6 ta, binoning umumiy kvadraturasi 320 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan.
3-ta yomaya qurilgan uydan bittasini video obzorini qilib oldik. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Mirzolobek rayonidan sifatli qurilgan uy olmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin.